so'nggi 6 yilda Britaniya armiyasi IShID jangarilarini tormor qilish uchun 100 mingdan ziyod Iroq askarlarini harbiy tayyorgarlikdan o'tkazdi. Buncha ishni iroqlik tarjimonlarsiz qilib bo'lmasdi. Biroq endi ularning 8 nafari qo'rquv ostida yashamoqda. Istalgan zamon kimdir eshigimni taqillatishi va 5 marta o'q uzishi mumkin. Bittasi menga, ikkinchisi rafiqam va yana uchtasi 3 qizimga atalgan. Ironning qudratli qo'mondoni Qosim Sulaymoniy o'ldirilgach, xavfsizlik vaziyati keskin yomonlashdi. U qariyb 1 yil oldin Bag'dodda Amerika dron hujumida o'ldirilgandi va bu hodisa Iron Paras harbiylashgan guruhlarning g'azablariga sabab bo'ldi. Ular ittifoqchi kuchlar bilan ishlayotgan barcha iroqliklarni hamkorlikka chaqirib, bayonot chiqarishdi. U yerda agar bizga ishlamasang seni dushman e'lon qilamiz degan gap ostida gap bor edi. Koronavirus tarqalgach Iroqda karantin e'lon qilindi. Koalitsiya Iroq xavfsizlik kuchlariga tarjimonlarning nomlari va guvohnoma raqamlari aks etgan ro'yxatni taqdim qildi. Bu hukumat o'rnatgan nazorat nuqtalaridan o'tishlariga yordam berishi kerak edi. Biroq Eronga aloqador ayrim qurolli guruhlar ham Iroq xavfsizlik kuchlarining bir parchasidir. Allaqachon tarjimonlarga tahdid qilgan guruhlar endi ularning nomlarini ham biladi. Men bu haqda ittifoqchi kuchlardan so'radim. Ularning shaxsiy ma'lumotlarini himoya qilamiz. Ularni nazorat nuqtalariga berganimiz yo'q. Ma'lumotlarni Iroq xavfsizlik kuchlari yoki hukumat xizmatlari dohil boshqa idoralarga bermaganmiz. Ammo men ko'rgan hujjat Amerika elchixonasidan kelgan. U haqiqiy edi. Tekshirdim. Unda uni to'liq o'rganishim kerak bo'ladi. Britaniya mudofaa vazirligi o'z bayonotida shaxsiy xavfsizlikka rahna soluvchi har qanday urinishga o'ta jiddiy qarashini aytadi. Vazirlik da'volarni o'rganmoqda. Britaniya dohil g'arb harbiylari Iroqni tark etmoqda. Tarjimonlar esa ishsiz va himoyasiz qolishgan. Britaniya oxirgi marta Iroqdan 2009-yilda chiqqandi. O'shanda kamida 40 tarjimon harbiylashgan guruhlar tomonidan o'ldirildi. Ahmad va Ali esa o'z nomlarini ushbu ro'yxatdan joy olishini istashmaydi.